Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar yoki bizni kuzatib turgan muxlislar deymizmi? Hammalarni Ramazon oyi bilan tabriklaymiz. Bu bola nimaga bunaqa videolar olyapti deyotgan bo'lsangiz kerak. Bu videolar bir oydan keyin yopiladi, ya'ni o'chirilmaydi, prosta yopib qo'yiladi. Prosta shunchaki kanal qotib qolmasligi uchun o'zim hayotimda bo'layotgan qandaydir shirin damlar deymizmi, shunaqa dam olishga chiqqanda olinayotgan videolar qo'yib turibman vaqtinchaga. Zeriktirib qo'ymayapman degan umiddaman. Qani kuzatib boraveringlar-chi, nimalar chiqarkan. O'sha yana 10 kunlardan keyin xudo xohlasa umuman boshqa yangi kontentlar tayyorlashni boshlaymiz. Bular keyin bir oylardan keyin o'chirib qo'yiladi. Yangi videolar ko'rasizlar xudo xohlasa. Qo'lingni chiqarib turgin. Sal kattaroq olsam bo'lmaydimi? Kattaroq. Vau, kichini chiq. Tushganda olib beraman boshqa.